Assalomu alaykum aziz muxlis. Kanalimizga xush kelibsiz. Oramizda benzin, kerosin, lak va boshqa bo'yoqlarning hidini yoqtiruvchi insonlar mavjud. Bu odat nimadan dalolat berishi mumkin? Bugungi dasturimizda ushbu savolga javob berib o'tamiz. Dasturni boshlashdan avval kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib, like tugmasini bosishni unutmang. Dar haqiqat, ayrim odamlar benzin, tirnoq bo'yog'i, aseton hidlashni yoqtirishadi. Benzin hidlashga odatlanganlar bu holat ularni asabni tinchlantirishga yordam berishini, bundan qandaydir lazzat olishini aytishadi. Lekin bu organizm uchun xavfli. Chunki bunday hidlar boshni aylantirishi, uyquchanlikka olib kelishi, ko'p dozada hidlansa, hatto hushdan ketishi mumkin. Bu ayniqsa homilador ayollar va ularning tug'ilajak go'daklari salomatligi uchun xavflidir. Tibbiyot nuqtai nazaridan qaraydigan bo'lsak, benzin va boshqa kimyoviy vositalar hidi salomatligida ma'lum muammosi bor odamlarga xush yoqishi isbotlangan. Shuningdek, kam qonlik bunga sabab bo'lishi mumkin. Shu bois, turli hidlar yoqadigan kishilar avvalo qonda gemoglobin miqdorini aniqlashtirishlari lozim bo'ladi. Aziz muxlis, sizda ham mavzuga oid qo'shimcha ma'lumotlar bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha, xayr do'stlar.